Ana xolos pishdi gulos deganlaridek, endi navbat bolalar puliga. O'zbekistonda bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlash tizimiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Hukumat qarori bilan shu yilning dekabr oyidan boshlab bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlangan oilalarning iqtisodiy holati har oy avtomatik ravishda monitoring qilinadi. Agar oila iqtisodiy holati yaxshilansa, nafaqa to'lovi to'xtatiladi. Qaror bilan ishlab chiqarilgan muddati 12 yildan oshmagan yengil avtotransport vositasi mavjud oilalarga bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam tayinlash rad etiladi. Bunda oilada 1-chi yoki 2-chi guruh va 18 yoshgacha bolalikdan nogiron bo'lsa, ishlab chiqarilgan muddat 7 yildan oshgan oilaga nafaqa tayinlashni rad etmaslik tartibi saqlab qolinadi. Aziz do'stlar, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Bu aholi uchun qaysi ma'noda yaxshi, qaysi ma'noda yomon? Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkentga, Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar va Novosibirskga avtobus, sprinter, yengil mashina xizmatlari mavjud. Qolaversa, Rossiya hududida ham sprinter va yengil mashina xizmatlari mavjud. Xizmatlarimiz 100% ishonchli. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin.